Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli aka-ukalar va YouTube ishqibozlari, chorva hisori qo'y ishqibozlari. Mana bugun biz har doimgidek Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotek sinovlariga Abdumajid aka xonadonlarga yetib keldik. Abdumajid aka gigant hisori soliq so'ragan ishqibozlar bo'lsa, mana sizlarga bir partiya zo'rlarini olib kelibdilar. Kanalimizni qo'llab-quvvatlagan sizlarga layklarni bosib, obuna bo'lib turgan masalaning men sizlarga mana shu qo'llarni bugun to'liqroq video obzorini qilib beraman. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, sizlardan ming uzr so'rayman. Bugun hafta kuniga adashmasam shanba 14 yanvar sanasi bilan mana shu qo'llar sizlarga syomka qilyapmiz. Bo'lmasa sizlar ko'p kutmay yonotda biz Abdumajid akamdan mana shu qo'llar haqida ma'lumotni olib beraman. Abdumajid aka, son nechta hozir aka? 10 ta. Son 10 dona? Do'stlar, soni 10 dona ekan, ichida bir dona sarig'i bor ekan. Ko'p do'stlar. Xo'p aka, buni bo'g'ozingni qachondan qachongacha beramiz? Bo'g'ozni xudo xolasa bir haftadan ichida tug'ishni boshlaydi. Bir haftadan ichida tug'ishni boshlaydi. Fevral 10-gacha. Hammasi yaqin. Fevral 10-gacha tug'ib bo'ladi, xudo xolasa. Mana do'stlar, qo'ylarning cho'rtlari, sifatlari, bo'y bastlari hamma yo'qi kelishilgan holatda turibdi mana. Mana bitta chiroyli. Oldi tuqqani bor-a bularni? Bo'ldi. Hozir bundan keyin do'stlar, bolalaringlar bor-ku, xuddi shularni. Mashla partiyasidan bular ham? Mashla partiyasi ekan. Bolalar qanaqa tushganlar ekan. Uzoq qo'y qilayotgan, yoshlar hozirdan bular. Bular yoshlari qanaqa aka bularni? 2 yashar, 4 yashar. 2 yashar, 4 yashar. O'zan shu bir ikkitasini tishini ochaylik bo'lsam. Farqi shu, bir boshini so'raylik bo'lsam. Ana yerini ham qarang. Mana do'stlar, yelanlarni ko'rib turibsizlar. Mana hozir yechmani sig'ib yuboray. Mana. Mana do'stlar, bu qozi yelanlarni ko'rib turibdi. Ikkinchi tug'ma. To'lachar ekan aka. Ha, qo'ydim mana. Ikkinchi tug'ma. Sifatlarni ko'rsalar, bolalar nihoyatda go'zal. Qani, qaysi ishini? Ha, qaysi sariq yosh qanaqa aka? U ham yosh. U ham yosh. Hamma tug'ib yosh ko'rsalar. Hammasini ko'rib turibsizlar bir-biridan. Mashina nihoyatda go'zal qo'y ekan. Hammasi mana. Kassetda o'yin qilib turibdi, qashqani yashaydi. Qo'y metrni ochmayapti. Qo'chqorga dam beraman degan savol olgan do'stlar. Nimalardan ko'rsalaring bo'laveradi. 4 yashar ekan. 4 yashar ekanmi? Ha, yoshi ham 4 yashar ekan. Dedik. Baquvatligini aytgin qo'yda. Hammasi bir-biridan yuza. Hammasi bir-biridan yuza qo'ylar. Xo'p, amshinasiga buni hozir fevralgacha tug'ib olar ekan-a. Buni yev ichini nima deymiz? Qanchaga sinov beramiz yev ichiga aka bularni? Yev ichi ham xudo xolasa garantiyali bular. Bular sinov ham yo'qda qarang o'zi. Noyobdi o'zi. Bo'ldi. Bular bir hafta sinov olishaveradimi? Sinov olishaveradi. Bir hafta, ikki hafta sinov olishaveradi. Olinaveradi. Do'stlar, bir hafta, ikki hafta. Sog'lom bemalol sinov olsalaring bo'lar ekan bularni. Shu oxiridagi tekinlari. Xo'p, bularni narxini nima deymiz o'zi? Abdumajiddagi kelishtirib, 10tasini bir joyga olganlar, ichidan tanlab olsang necha bilan qilib beramiz? Optimal yangi 30 million yaroqaveradi. 3 milliondan sotilsa. 3 milliondan. Do'stlar, ichida qo'y yo'q, suv yo'q, kichkina katta demanglar, ichida soni 10 dona ekan, olsalaring 3 million so'mdan qilib berar ekanlar. Dastlabki sa haqiqatcha qilib beramiz. Mana shu O'zbekiston bo'yicha qilib berilaveradi. O'zbekiston. O'zbekiston bilan Qoraqalpoqqacha basli ekan. Bo'ldi. Do'stlar, Nobod olib borsa Qoraqalpoqdan kelishtirib qilib berasiz. Adana olib borsa sizlar kelishtirilgan narxlarda bo'ladi. Narxini eshitdilaring 3 million so'mdan dedilar. Endi telefon qilib bog'lansan, ichidan tanlab olsan boshqa narxdan bo'ladi. Ichidan tanlab olsang necha bilan qilib beramiz aka? Kelishtirib beramiz, xudo xolasi. Bo'ldi. Hammaga qo'y berilyapti mana. Ularda ham telefon qilib bog'lanasiz, ichidan tanlab olsanglar sizlar kelishtirilgan skidka narxlarda bo'ladi. Bemalol unisini o'ylamaysizlar. Mana olishan bu yerda bunaqa qo'ylar yo'q ham. O'z bozorlarga ham o'zim chiqqanim yo'q, eshityapman, bozorlarda ham qo'y kam do'stlar. Bu sovuq bo'lar ekan sababli. Mana qo'ylar ko'rib olinglar bir qator. Mana güzel. Shu oxirda-ya? Ha, oxirda eng kichkinasi shunisi. Do'stimiz ham bularni ko'rib bo'lgan bo'lsa, do'stlar, hozir ichkarida bolalilar bor ekan. Bolalilar bilan qator chiqish qilamiz, videoda tushirib beramizlar. Biz bilan bo'lasizlar. Ketdik bo'lsamiz, bu bolalilar chiqaramiz. Mana qadrli aka-ukalar, qadrli obunachilar, sizlarga aytgan navbatdagi bolalilar qo'ylarimiz chiqib keldi, ko'rib turibsizlar. Hammasi bir-biridan chiroyli, sifatli qo'zilar.
Ana kozlardan ko'rsalar ham buradan hammasi. Kechasi 2 ta tug'ilgan mana shu. Mana shu kechasi tug'ilgan. Mana shu? Qo'chqorchi. Qo'chqorchi. Kecha tug'ildimmi kecha bay? Ozonda tug'ilibdi. Mana kimliklari ham qo'mir yotdi mana qo'chqor tug'ilibdi. Qo'chqorchi tug'ildi. Enasi birinchi tug'ildi. Sen qaysi uningdan? Ashimi? Mana shu. Bu enasi. Mana shu enasi o'nini. Hozir to'g'risan bir qator hozir enalarni ko'rsatib bering hozir bitta. Qaysi birini bolasi, qaysi biri qo'chqor sog'liq. Muniki mana sog'liqchi mana. Nuki? Ha. Mana enasi shu. Bu ham qo'chqorchi. Bu ham qo'chqorchi. Buniki hozir mana shu? Ha, buniki. Bu bunikimi? Yo'q, mana uniki. Bu buniki mana katta mana qo'ydi. Kattani mana qo'ydi. Aha, bo'ldi. Mana bir narsa shular. Ko'rsanani mana. Ha, qarang, mana ikkinchi tug'ilma qo'y mana. To'lashar aka. Ha. Zindiy yana qarab qo'yda. Zindiylar ham. Sifat narsalar. Hozir bitta nechtasini bolasiz, qo'chqor nechtasini sog'liq. Qo'chqor 3 ta sog'liq. Ha. Jupagan hozir 3 ta sog'liq, 3 ta qo'chqor. 3 ta qo'chqor, 3 ta sog'liq. Enalarning yoshi qanaqa hozir bitta aka? 4 yashardi. Eng kattasi 4 yashar. 7 yashar yo'q. 6-chi 7 yashar, eng kattasi 4 yashar ekan do'stlar. Qo'zlar ko'rdingizmi? Hemo. Behudud. Xo'p. Bularning videochiga qanchagani deb beramiz aka? Bir hafta ikkita sinov olaveradi. Bir hafta ikkita sinov olishadi. Va o'zimiz mesni qo'ylaman aka? Bular oshadan tushgan o'zi toji qo'ylarimiz asli. Asli tayi. Qarang, bitta qo'lani qo'ydi. Ha, bitta chiqdi. Hammasi bitta qo'lini qo'ydi. Hammasi o'ng quloq degani? Ha. Hammasi endi bir xil ekan do'stlar. O'ng quloqda endi bor ekan hammasinikida. O'sha tojidan qochib kelgan ekan o'zi-ya. Bular-a? Ha, qo'zlar ham. Ularda o'zi sifatlari ham chiroyli. Cho'yoq olib berdi. Qizlari polovat sotdi, sotib beringlar, bo'pti dedi. Qizlar sotdi. Qizlar degan sotdi, lekin qo'zlarda ham hammasi lekin. Qo'z haqiqatan chiroyli qo'zlar ekan. Enasiga tortgan ekan mana hammasi. Qo'y qulaman deb qo'zlar. 2 kunlik qo'zlar. 1-2 kunlik. Ular hozir qo'zlar eng kattasi qanchalik, eng kichigasi o'sha kechagi kelgan. Eng kattasi ham 20 kunlik bo'lgan yo'qdi. Eng kattasi 20 kunlik bo'lgan yo'q mana. Sherigalik bo'g'oz qo'ylar bormi? Ha, hozirgilarda. Bo'g'ozlar sherigi ekan bular do'stlar. Xo'p, aka bularni hozir ichidan 3 ta qo'chqorni addenni olsa, 3 ta sog'liq addenni olsa necha bunaqa beramiz? Qo'yoq o'si yo'q, bitta gapirib qo'yaver. Bo'ldi o'masan. Qo'yoq o'si yo'q, 16 millionga bo'lsa beraveramiz. 16 million so'mga bo'lsa beramiz. Buni adashyapsiz. 19 million. 19 million. Xo'p, aka hozir bitta 16 ming 19 ming demaydi hozir necha pullarga bo'ladi hozir narxini aytinglar buni sizlar 3200 mingdan bo'ladi 3200 ming simdan ha do'stlar 3200 ming simdan aka narxi sizlar holatda go'zal qo'zlar zo'r tushibdi holatda go'zal aka endi sifatlarini ham ko'rsalar ham bo'laveradi ular ichidan tanlab olsa necha pullarga bo'ladi qo'chqor bolalilarda aka kelishinadi bo'ldi ichida. Bora hamma optim olyapti. Kecha endi chiqarganlarsa optim berdim. Anjoldakiga. Anjoldakiga ketibdi. O'zi bularning optim shovozlari bo'lsa olinglar. Baraka topadigan muyumlar, yaxshi. Sifatlari ham, yoshlari ham, bolalari ham hamma yo'g'i klass, bemalol olinglar. Nuqson, nuqson unaqa ayib yo'q qo'ylardi. Boqtasizlar ham bo'ldi. Ular yevsiniz sinagan dursa aka. Sinovdan o'tgan narsa. Sinovdan o'tgan narsalar. Dori ko'riga hamma yo'q qo'yilganda bu qo'y. O'zbek akaxon yo bergan biz o'bi. Ular dori ko'lari bo'lgan. Dori hamma yo'q bo'lgan. Ko'p nima qilar kim olgan bo'lsa. Bo'ldi. O'zan bugungi partiyada chiqadiganlar mashinalarda aka. Bugungi partiyalar mashinalarda do'stlar ko'rgan bo'lsa telefon qilib pastda opisaniy nomerlari qoladi. Men ular telefon qilib bog'lansalar musofirda ko'rayotgan ekanamiz. Akalarimiz karta raqamlari ham bor. To'lovlarni o'ylanmasdan xohlagan yo'llarni qilsalar ham bo'laveradi. Telefonlarni ham WhatsApp, Telegram nomerlari bor. Musofirda ko'rayotganlarimiz bog'lansalar ham bo'laveradi. Telefonlari past opsiyada turadi. 2 nomerga ham bog'lansa, siz kelishtirgan narxlarda skidka qilib beriladi. Xohlagan turdagi qo'ylaringiz mavjud. Bemalol uni ham o'ylanmasdan telefon qilib olasan. Bo'lmasam sizlar bilan har doimda sog'ozon o'skanaradi, men sog'ozon bo'ldim. Kelasi videolarda ko'ringuncha sog' bo'linglar. Biz bilan uzoqlashmanglar.